Azizlar, birovlarni uyiga osmondan bir joydan kirishlikka ijozat yo'q ekan. Ular kirsa, faqat darvozadan kirar ekan. Shunaqa Olloh qoida qilib qo'yganda, endi hammasiga ijozat berganda mana shu darvozadan. Shayton, jinlar kelib bir inson darvozasini oldida to'planib turar ekan. Agar kim uyiga kirayotib, darvozasini ochayotib, "Bismillahi rohmanir rohim" deb kirsa uyiga, eshikni tagida turgan jinlarning, shaytonlarning kattasi yonidagilarga aytar ekanki, "Ketdik bu yerdan, bizga joy yo'q", der ekan. Bismillah deyildimi, endi bu uyga kirilmas ekan, bu uyda bizga joy yo'q, qaytdik deydi ekan. Ovqat yeyotganda kim "Bismillah" desa ham, ular aytar ekan, "Bu yerda bizga taom yo'q, qaytamiz", deb. Endi kim uyga kirganda "Bismillah" aytmasa, ovqat yeganda "Bismillah" aytmasa, o'sha shayton kattasi aytar ekanki, "Mana bizga tunaydigan joy, mana bizga taom topildi".